Do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Internetda shov-shuv bo'lib ketgan Rahmon aka bilan mani o'rtamda bo'layotgan gap so'zlar. O'shanga men qisqacharoq tushuntirib berib o'tib ketaman. Ko'pchilik o'ylaydi, menga Rahmon aka mashina подарка qildi deb. Mani mashinam hech kim menga mashina подарка qilmagan. Mashina mani o'zim nomimga 3 yilga 8 million 800 mingdan kreditga chiqqan. Men endi shuni xalqimizga yetkazib qo'ymoqchiman. Mashina mani nomimga 3 yilga kreditga chiqqan. Mashinani tannarxi 17 500, 3 yilga 8 million 800 mingdan chiqqan. И keyin Rahmon aka aytgan, Rahmon aka bilan kelishganimizda nima yordam qilay deganga, aka, bitta mashina qilib bering deganimga, bo'ldi, bosh to'lovini to'lab beraman degan. Bosh to'lovini to'lab beraman degan. Keyin yana 3 oy, 4 oy to'lab tursangiz, keyingi boyingizni yutsangiz, nasib bo'lsa chiqib ключ beraman, hamma to'lov o'zimga o'tadi degan. Men xursand bo'lganman, bo'ldi aka, gap bo'lishi mumkin emas deganman. Keyin shunday bo'ldi, boyimizga bir 15 kun qolganga соперник im travma bo'lib qoldi. Menga замена ga соперник chiqmadi, bizlarni boyimiz отмен bo'lib ketdi. Keyin Rahmon aka aytdi, bizlar bunga kelishmadik-ku, boyingiz bo'lishi kerak edi dedi. Aka, menda ayb yo'q. Liga просто menga oddiy bola bermaydi. Men настоящий боец man, piarchi emasman. Настоящий боец man, menga настоящий chempionlikka da'vogar bo'lib kelgan боец larni beradi dedim. Keyin men aytdim, aka dedim, nasib bo'lsa Toshkentda Humo Arenada 21-sentyabrda бой bo'ladi, shunda chiroyli бой qilib beraman dedi. Если dedi, Toshkent 21 sentyabrda Humo Arenada bo'lsa dedi, kelishuvimiz o'zgaradi. 150 million to'lab beraman dedi. Бой yutsangiz dedi. Bo'ldi dedim, bir nasib bo'lsa, ha mayli, harna dedim, shu 150 million to'lab bersa ham mashina 308 million menga juda katta pulda u. Men oilam hech kim ishlamaydi to'g'risi. Yani hech qanaqa oylikli ishga ishlamaydi. Men aytdim, 150 million Rahmon aka to'lab bersam, inshaalloh bir достойный бой ko'rsataman deb turgandim. Keyin бой ga bir oy vaqt qoldi. Menga бой qilib beraman degan akalarim, "Давай, san тренировка ngni bos, бой bo'ladi 100%" dedi. Man тренировка ni O'zbekistonda bosdim. Oxirgi 20 kun qolganga qarz parz qildimda, mani zalim Piterda bo'lgani uchun man Piterga zalimga keldim. И keyin bir hafta qolyapti, соперник yo'q. Man telefon qilyapman, "Man tayyorman, соперник beringlar, mani mashinam, kreditim kutib turibdi." Man даже Allohi, man бой ga без gonorar chiqishga rozi bo'lganman. Agar yolg'on bo'lsa, man ko'pchilik biladi, mana shu organizatorlar, oktagon ligalar и бой организовать qilayotgan odamlar biladi. Man бой ga без gonorar chiqmoqchi edim, ради kreditni yopish uchun. Man to'g'risi. И keyin menga соперник chiqmadi 21ga. 21ga соперник chiqmadi. Keyin Rahmon aka aytdi, "Uka," dedi, "21da соперник chiqmasa, kelishuvimiz bekor bo'ladi" dedi. Man aytdim, ha, inshaalloh chiqib qolar dedim. O'shanda bir hafta qoluvdi бой ga. Keyin соперник chiqmadi, bizni kelishuvimiz, короче, Rahmon aka bo'ldi dedi. Endi o'zing anaqa qilaver, meni ham xarajatlarim ko'p dedi. И keyin, короче, hamma kredit o'zim nomimga qolib ketdi. Yaqinda keyin video qo'ydim. Bir ikkita akalarimiz, "Давай videoni qo'ygin, sani kim yordam beradi? 8 million 800 mingdan qayerda to'laysan?" dedi. Yaqinda bitta video qo'ydim, keyin videom уже tarqalib ketdi butun O'zbekistonga. Ko'pchilik o'ylagan ekan, mashina menga подарка bo'lgan deb. Lekin keyin men xalqqa yetkazib qo'ymoq uchun bu videoni yozyapman. Menga mashina hech qanaqa подарка bo'lmagan. Mashinani hozir 8 million 800 mingdan oyma-oy to'lab yuribman. O'zim. O'zim Rossiyada kelib ishlayman. Mana shu nechta бой urushgan bo'lsam, hammasi стройка da ishlab, man титульный бой ga urushganman.